Toshkentda otishma ovozi eshitilganligi haqida xabar tarqaldi. Shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi holati yuzasidan izoh berdi. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi bo'limi axborot xizmati ma'lum qilishicha, internetda otishma ovozlari eshitildi deya xabar tarqalgan. Poytaxt ichki ishlar boshqarmasi bo'limining xabar qilishicha, bu ma'lumot tekshirilgan va haqiqatdan yiroq ekani aniqlangan. Ta'kidlanishicha, ko'p hollarda ovozlar tug'ilgan kun munosabati bilan otilayotgan mushaklar natijasida kelib chiqadi. Tekshiruv natijasiga ko'ra, bu holat yuzasidan tegishli choralar ko'rilishi qayd etildi.